Assalomu alaykum, hurmatli foydalanuvchilar. Oldingi darsimizdan davom ettiramiz. Oldingi joyimizda bitta ozgina joy qolib ketgan ekan, bazirovniya, ya'ni razmerlarni qanaqa olinishi. Mana mana shu joyini tushuntirib ketishim kerak. Demak, общий база bo'ladigan bo'lsa, mana OK qilib bitta proba qilib ko'ramiz, bitta detalni. OK, mana bitta ham detalni proba qilaman hozir. Mana chiqdi. Obshiy baza bo'lgandan keyin mana mana bu yerda 0 точка koordinatani ko'rsatdi. Obshiy gabaritni berdi. Hop, razmerlarimiz mana 0 точкадан ketyapti. Mana hammasi mana. Tak, bu как birinchi lichevoy tarafimiz bo'ladigan bo'lsa, o'shatdan razmeri olib ketyapti. Mana 0 dan 308, 384 Kengisi 1560 uslovni 308 tepadan qilib tashab qo'yibdi mana. Bu yerdan ko'radigan bo'lsak, bu yerdagisi ham xuddi shunaqa mana 0.746 1119 1492 bo'lib chiqib kelyapti mana. O't ba'zi bo'lsa mana mana shunaqa tartibda ketadi. Kelinglar hozir mana mana narsalarni o'chirib qo'yaveray hozircha. Bundan ko'p yoptiraveray. Demek, mana o'chirib qo'yamiz. Mana o'chirib turaverik. Prinsipi bo'ldi menimcha. Hop. Ana endi mana общий база bo'lsa tushunarli 0 точкадан tortadi degani. Simmetrichniyga qo'yadigan bo'lsak, mana razmerning bazasi 0 da turibdi hozircha, mana OK qilib turaveramiz. Bitta ko'rib o'qamiz, farqi nimada bo'ladi. Simmetrichniy bo'lganda mana tepadan razmer tushib qoldi 308 376 749 1112 i bu yerga qarab ketyapti mana. 0 точка tepadan tushib qoldi. Demek mana mashti razmer, mana ichidagi razmer bir razmerni bazani adashmasam taxminan kelinglar 600, no, kelinglar 800 gacha deylik mana. 800 gacha mana okey. Okey. Zaminit qilamiz. Ko'rib turgan bo'lsangiz, uje simmetrichniy bo'lib, mana tepadan 308 376 749 bo'ldi. I bu yerdagi razmerimiz 108 308 384 746. Mana o'rtadagi razmer yo'q. 800 gacha deb ko'rsatdik. Agarda biz mashhitni qanaqadir 799 razmerda bitta detal ko'rsatadigan bo'lsa, ikkinchi tarafiga uje ko'rsatib chiqazib bermaydi. Nu kelinglar buni ham bitta detalda praktika qilib ko'rsataylik. Shimamda qilaylikda taxminan detalli balandligini 2000 mm deb beraylik. Xo'sh, mana mana bunda bo'ldi. Bu razmer taxminan 799 bo'lsin deylik. Bu yoniki 800 bo'lsin, 100 bo'lsin bunda. Atversi glukhoy qo'ya qolaylik mana. Bunda, i bunda. I mamutdan kelinglar. Xo'sh, 1600 bo'lsa, 1600 1601 qilishimiz kerak endi. 1601 qilaylik mana. O'shanda to'g'ri chiqadi bizani olayotgan narsa. Mana. Bitta teshigimiz bu yerga bo'yotdi. Bitta teshigimiz, demak, pastdagi teshigimiz 799 dedi. İkincisi 801 dedi mana. I shumamda qilaylik. 800 ga ham qo'yaylik. Mana. Tak, endi bunda qo'yamiz. 800 ga ham bitta qo'yildik mana. Bu holatda chertyojimiz qanaqa chiqadi? Tak, demak, okeyni bosamiz, mana buni o'chirib turaman. 800 razmer bazaviy tochka beruvdik. Tak, bu yerda mana hammasi bitta yoqqa chaplashib ketib qopti. Bu yerdan qochishi mana. Demak, birinchisi mana 800, mana Mahmuddagi razmeri 800 ga beryapti. Gulxoyiki ikkinchi razmerimiz bo'lsa, mana 799 qilib beryapti.
Masam deli bunu bir yol taraftan kılıp oladiyon kısagen bol ardı bana. İkincisi 800 mana. Demek simetri içini kıladiyon bu sek bize ge udobni kıberadı. Metrimizi uzun kılıp bana mam yol diye razmeri taşap oturmayımızı. Tepe diye razmeri. Tahmini 800 verdi. 800 geçe bugün razmeri bir yol tarafta. Yoğuk otip etse ikinci taraf geçe çıkazı beradı diye mana odı. Ketuatta bu funksiyamızı. Keyingisi ad center'ı. Yani o'zi bilib bo'lib chiqazib yuboradi degani. Mana bunda 800 bo'lsa 800 gacha oladi. Misol 2000lik detal bo'ladigan bo'lsa 800 gacha bir yo tarafnikini, qolgan 1600likni nari yo tarafdan o'lchab olsa misol uchun, bunda bo'ladigan bo'lsa xuddi 2,5 metrli detal bo'ladimi? Misol 800lik detal bo'ladimi? O'shani teng yarmidan qilib, yarmisiga bo'lib chiqazib berish degani. Manimcha mana mana shu AdCenter'da ishlash qulayroq. Mana mana shu AdCenter'ga radio battonni belgilab qo'ysalar bo'ldi. Keyingisi razmeri do adversive mana mashitga kelgandik. Bu yerdan mana mamlaqa spiskalar bo'ladi. Bu bizning proyektimizda bor krepejlarning spiskasi bo'ladi. Ruchka alyumin bor ekan mana. Petlem polunakladnoy hammasi bor. Agarda bizaga bu yerda mana gvozd bor. Gvozdni nimasi bo'ladi? Razmeri kerak emas prinsip. O'shaning uchun har safar chertyosh qilganimizda yangi model qilganimizda bu yerda paydo bo'lib qolaveradi. O'shani bittalab hamta o'chirib chiqishimiz kerak bo'lib qoladi. Shunaqa qilmaslik uchun mana hamta isključit po maski degan joy bor. Ya'ni mana mana shu nomda kelayotgan krepejlarni razmerini chiqazib bermaslik degani. Tushuniladi. Yozishimiz kerak bo'ladi. Buni bunday qilib tashlab ham qo'yib bo'lmaydi-da, shunisi bor. Mayli, yozar ekanmiz. Ya'ni mana ghost 1:16 artikul mana. Zamina mana yozyapti. Maski zamina одного символа ghost. Xo'sh, mana bunday qilib qo'ysak bo'lar ekan, demak. Yulduzcha qilib qo'yadigan bo'lsak bitta yulduzcha qo'ysak manimcha yetar ekan mana. Qani endi bitta tekshirib ko'ramiz. Mana bitta galochkani yoqamiz. Xo'sh, mana mana bitta mana mixlari bor orqasida. OK'ni bosamiz. Yana bir marta OK. Zaminit. OK. Ko'rib turgan bo'lsanglar, mixlaga ham shu razmer qo'yib chiqazib beryapti. Demak, bizi sal noto'g'ri qilgan ekanmiz. Ghost 1:16 artikuli mana bunaqa. Endi hozir bu yerda mana bitta x bo'yapti. Shu x qanaqa kirilsami, lotinchadan shunisini bilish kerak. Hop, mayli, mana bunda qilamiz. Kelinglar, mana bunda baza materialiga kiramiz. Baza materialdan krepejda mana ghostni ochamiz. Mana mana shundan shunday bitta kopiya olib olaman va mana mana shu joyga kirib, mana shunga plus qilamiz. Va mana bunda qilib yozamiz. Adashmasam artikul kerak emas edi. Nu mayli, kelaylik. Yozib qo'yib qolaman. KG001 plus. Okey. Mana yoqamiz. Okey. Nu baribir mixlaga nimagadir razmer chiqazib beryapti. Isključit po maski nimagadir ishlamayapti yoki de biz xato qilganmiz. Mana bunday qilaylik-chi qani. Okey. Yo'q, baribir razmer chiqazib beryapti. Demak, bitta variantimiz hozircha mana mana shundan o'chirib qo'yishlik bo'lar ekan. MX kerak bo'lsa, mana mana shundan o'chirib qo'yamiz. Bo'ldi. Uje bizga chertyoj bo'yotganda, MX'larimiz uje chertyojda ko'rinmaydi mana. Chertyojimiz tozalandi, ancha MX'larimiz ketdi. Kerak skrepejlarni shu yerdan o'chirib qo'yaversak bo'ladi. Misol uchun petli nakladnoyda ana uchki to'rlarni o'chirib qo'ysanglar bo'ladi. Pul nakladnoyda pul ketishi samarezlarni mana o'chirib qo'ysanglar bo'ladi. Kerakslarni o'chirib qo'yaversanglar bo'ladi. Xo'p, mana bu joyi отображает отверстие до которой не ставится размер. Ya'ni размер qo'yilmaydiganlarni ham chertyojda ko'rsatib beravergan degan maqsadda qo'yiladi. Buni tushunish uchun mana mana bundan narsa qilaylik. Evrovintdan demak, mana mana skvoznoyni o'chirib turaman, mana skvoznoy teshigini o'chirib turaman va mamki galochka qo'yaman. Hozir razmer qo'yib berish kerak emas, lekin teshigini ko'rsatib beraveradi degani.
Teşiklerimiz çıkıyordu, palibomu. Mıxlarımız hemen korunup durdu. Lekin razmeri koyulmayıptı. Bana şu joyga cevap verdi. Yani mamutu yok koyuşum kere, iyi mamunu uçur koyamam bana. Mamunusunu mümkün doğru işlet olmadım. Bunu yakışılıp çoğalıp silah yeni bir metri kursat veremem. Kengisi tablitsa atversi, yani biz ana spiskamız ana çıkaz berişti yani. Vivadi tablitsa koordinat atversi na çetiyoruz bana. Hazır prosto okeyini basıyla, mamun uçurup koyduk bana. Okey. Zemin itkılamızı. Ko'rib turgan bo'lsangiz, prosta mana aniq razmerda chiqazib berdi. Yonidagi koordinatalarini chiqazib bermadi. Mana mana shu joyga javob beradigan komandasi hisoblanadi. Agarda sizlarda tablitsa krepeji bilan ishlash noqulay bo'ladigan bo'lsa, buni o'chirib, mana mamyodilarni yoqib, bularni yoqib ishlatsanglar bo'ladi. Bularni qanaqa ishlatilanadi, shu oldingi darslarni yana bir ko'rib chiqasizlar. Hop, gruppirovat atvesi va tablitsa bo'ladigan bo'lsa, buni hozir yoqib turib, buni o'chiramiz. Har birta atvesiyani gruppaga bo'lish degani. Hozir gruppasini mana o'chirib qo'ydim. Buni ham o'chiraylik mana. Mana spiskamiz qaytadan ochildi. Faqat mana gruppirovkasi chiqmadi. Nima teshi? Nimaga javob beryapti ularni bilmaymiz. Prosta diametrini bilamiz, chuqurligini bilamiz, i koordinatasini bilamiz, bo'ldi. Boshqa narsasini bilmaymiz biz. Nimaga teshik ochilayotganini bilmaymiz. O'sha joyini bilish uchun biz mana mana shu joydan demak, gruppirovat atvesi va tablitsa nima galochka qo'yib qo'yadigan bo'lsak, o'shanda bizani har birta teshigimizni nimaga teshik ochilayotganini atelni yozib qilib chiqazib beradi mana. Ketoti 3 ta atvesi, 3 ga 4 samaris 16 bo'lib bundoq chiqib yotdi, tugadi. Undan keyin 4 ta atvesi Eurovintga bo'yotdi mana. Uje bular chiqib yotdi mana. Skvaznoy bo'lsa skvaznoy mana. Shunaqa tartibda ishlanadi. Keyingisi sortirovat tablitsa po tipu atvesi, ya'ni teshikni tipiga qarab sortirovka qilish. Ya'ni skvaznoy bo'lsa skvaznoy, glukhoy bo'lsa glukhoy qilib sortirovka qilish degani. Hop, kelinglar hozir buni ma'lumotda ko'ringlar, bitta skvaznoy, tortsovoy, litsovoy, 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 tortsovoy, skvaznoy. Xo'sh, qani ko'p yopib turamiz. I bunda mana. I buni sortirovatda bosib yoramiz. Okey. Ну, в принципе, hozir bo'tdi. Uncha bun bilan qani buni solishtiraylik-chi. Litsovoy ketyapti, tortsovoy, skvaznoy ketyapti. Ну, в принципе, bir xil bo'yapti. Ну, endi farqi bor. Hozir bu proyekt uncha nima desa bo'ladi, sezilmayapti bu narsasi. Shunda qo'yilik. Qisqasi mana tipini sortirovka qilish degan ma'noda ketadi bu. Samaris mana litsovoy ketyapti, tortsovoy, skvaznoy. Shuni sortirovka qilish degan ma'noda. Uni yoqib qo'yaverasizlar galochkani. Hozir menda уже bunaqa narsa to'g'ri anaqa qilyapti, ishlayapti. Prosta detal kichkina bo'lgani uchun hammasi normalni ketayotgani uchun uncha farqiga bor bo'lmayapti. Keyingisi numerovat atvesti na chetishi, ya'ni detalli teshiklarning yoniga nomer qo'yib berish degani. Mana buni ko'rib turgan bo'lsanglar, hech qanaqa nomerlari yo'q atvestiyani tagida. Teshikning tagida hech qanaqa nomerlari yo'q mana. Bu yerda ham, bu yerda ham yo'q. Ana endi bundani bosamiz. Bunga galochkani qo'yamiz deb okey qilib tekshirib ko'ramiz. Ko'rib turgan bo'lsanglar, uje mana nomerlanib chiqyapti. Mana 10-nomerli mana mamutdan topamiz. Mana mamut litsovoy bo'lsa, mana mamutdan topamiz. 10-si mana Eurovint skvaznoy teshik bo'yapti degani 64 chetidan qochadi. I tegidan o'lchaganda koordinata 1560 ga to'g'ri kelyapti degani. Mana shu joyga javob beradi. Keyingi vikladkamiz pazla. Obaznechenie pazov. Stavit obaznechenie pazov, ya'ni pazimiz bo'ladigan bo'lsa, uni obaznechenyasini chiqazib berish degani. Xo'p, buning uchun bizga pazli detal olishimiz kerak bo'ladi. Bu pazli detal kelinglar, mana mana olaylik, mana pazi bor, fasad, yashik. Da qilamiz, pastga o'tamiz. Buni o'chirib turay. Okey. I okey mana. Fasad yashik mana. Pastdagi xidevda ma'lum narsasini chiqazib beryapti. Bularni ham chiqazib beryapti. Hamma narsasi normal.
Lekin bu da obaznacheniye pazıf. Mana uslovniy obaznacheniyesi bo'ladigan bo'lsa, o'shalarni chiqazib berish kerak degani. Oz uslovniy obaznacheniyamizda yo'q, o'shaning uchun bizga sal nima deydi? Chiqazib bermadi, lekin qisqasi. U kelinglar, bu yerda mana mana bundan narsa qilaylik deylik. Qana qilib bo'lsa bo'ladi. U kelinglar, mana mana bundan narsa qilaylik, agar o'xshasa, mana mamitdan vitta mamga o'tib olamiz. İyi, mana mana shundan bitta mamitga kopya olib turing. Mana shu narsani bundoq qilaylik mana. Bir voldim. Pas dilexi deb bo'lsa, mana mana bir razmerlarni chiqazib berkin deb aytamiz mana. 10 bunaqasiga, bunaqasiga bo'lsa 3.5 bizga to'g'ri ko'rsatib beradi, sabab точность mana mamitda 1 tur 0 turibdi. Endi 1 ga qo'yib turib qilib ko'ramiz mana. Hozir polibomni 4 ko'rsatdi. Qani o'lchab ko'ramiz. Buddan budgacha 3.5 to'ppa to'g'ri, lekin yaxlitlab yuboribdi buni. Mamitga bossak, mana 3.5 deb yozsak, ana endi yana mamitiga yozib qo'ysak ham bo'ladi. Misol uchun mana bunga bosamiz, bunga bosamiz, mana text postli razmeri degan joyiga yozamiz. Ikkita joy tashlab yubordim. İyi, mana mana shunday qo'yaylik deylik. Mana shuni belgilayman. Sahranit fragment bitta tochkasini belgilayman mana mana shunda. I kerakli papkaga sahranit qiling. PDF deb yozing mana. Ana endi bitta proba qilib mana shunga qanaqa narsa chiqadi ko'rib boqamiz. Menimcha unaqa chiroyli narsa chiqmasligi mumkin. Hozir ko'rib boqamiz yana bir marta. Xo'p, mamitga galishkani qo'yib qo'yaveraylik. Mana buni bosamiz. İyi, mana mamitga fragmentini qo'yamiz. HDF mana. Okey. Okey. Buni o'chirib qo'yamiz. Zaminit qilamiz, okey. Xo'p, ko'ramiz nima narsa bo'lib chiqdi. Так, mana mamitda uslovni nima deydi? Chertyojda mana past qanaqa tushyapti. Past HDF mana hamma narsalarini mana mana shuna qilib chiqazib beryapti. Bu yerda mana qanaqa narsa qilsagan bo'ladi. Hozir ko'rsatib o'tirmayman, prosta og'zaki aytib ketaman. Misol uchun mana mana shu fasadimizda chetida avanli bo'lsin deylik, mana. Mana mana shu eshigimizdan cheti avanli bo'lsin deylik. Vizualni ko'rsata olay. Hop, radiusini kelinglar 10 berib turaveray taxminan mana. Bosib kontrol qilamiz mana. Radiusini mana 10 deb berildi. Ana endi bu yerga sizlar chertyoj qilib turib, pichoqni qancha tushish kerak razmer, qanaqa turish kerak, o'shalarigacha ko'rsatib qo'yarsanglar ham bo'ladi mana mana shu joyida. Vizualni qilib. Hozir primerni mana mana shundan qildim. Endi bu dalshi bu yog'i o'zingizlarni o'ylashingizga qarab, fikr doiralaringizga qarab ketaveradi. Yaxshilab chuqurroq o'ylasanglar qanaqa qilib mana shunaqa fragmentlarini qilsa bo'ladi, hammasini chiqarsa bo'ladi. Kelinglar endi mamitni mamnun narsa qilib ko'raylik. Ispoza uslovni baza nechin dile sechini baza mana mamni o'chirib qo'yilichi nima narsa chiqazib berar ekan. Osh zaminit. Okey. Xo'p, mana uslovni obaznacheniyasini chiqazmadi. Nimaligini HDFgina pastligini. Chunki o'sha galochkasini hozir o'chirib qo'ydik. Agar o'sha galochkasini yoqib qo'yadigan bo'lsak, mana mamni uslovnisini chiqazib berar ekan. Fasetga mana mana shunaqa qo'rsanglar bo'ladi. Skrugleniyaga mana. Keyingisi oblitsovka, kromkalanish. Obaznacheniye oblitsovka kromki ne stavit mana. Kelinglar mana mana bu narsa qiling. Hozir mana qaytarib turaydi. Mana mana shunda qovursin. Yoqamiz, demak, xo'sh kromkaga kiramiz. Spets znaki obaznacheniye kromka. Mana mana shunga bosaylik. Mana okey. Okey. Zaminit. Spes znak tashlayapti atrofiga qanaqa kromka bo'lishi kerak degani mana. Demak, bu yerda mana mana bu emblemasi, demak, bizada podreska bo'lishi kerak degani 2 mm fugovkasi bor deyotgan ma'noda ketyapti. E, mana mana qovus ichidagi 30 mm kromkani svesi bor degani, har tarafdan 30 mm'dan zapas razmer bor degani. Xo'p, mana bunaqa tartibda chiqarsa ham bo'ladi. Yokida mana manaqa tartibda chiqarsam bo'ladi. Bu endi sal chertyojda joyi egallab qo'yishi mumkin. Nasam deli bu ham normalni hisoblanadi. Lekin mana manaqa tartibda qilsak ham bo'ladi.
Demek, spetsnagesi nomerimi i расшифровкой под чертеж mana mana shunga qo'yadigan bo'lsak mana bu holatda mana mana bu ko'rinishda chiqadi mana bir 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 tashlayapti de i mana mana bu yozyapti bir yozyapti kromka PVC 219 venge tarifi mana kromka nomi bularga hozir yetib kelamiz qanaqa nomlari o'zbekcha bo'lib qolyapti shularni ko'rib chiqamiz. Mana frezasi bor deyapti. Qalinligi 2 mm kromkani qalinligi. Freza degani o'sha prifugovkasi o'sha ma'nosi tushuniladi. Ana endi shu nomlari qanaqa o'zbekcha qilinyapti. Mana nastroyka kolonik tablitsaga kirsak, mana kromka nomi. Hozir sizlarda endi siz brosyeda shu qilib mana. Mana ma'lum ko'rinishda bo'ladi. Nominalniy облицовка, обозначение, толщина, ширина, свес, лента, adres, adres mana mashinalari sizlarda ko'rinib turadi. Bu kelinglar, xo'sh, mana qilaylik. Mana Mahmuddan otini o'zgartiramiz. Обозначениесі eslatma bo'lsin deylik. Eslatma. Qalinligi, adres, ya'ni qancha nima bo'ladi? Kesilishida qancha 2 mm kromkani haqiga olib tashlanyapti i pripus qo'shilishi atrezlari o'shalari bo'layotgani. Xo'p, bularni ham qilamiz. Svez. Buni zapas deylik kelinglar. Zapas o'zbekchasiga svez chiqishi, mu chiqishi deylik. Okay. Mana eslatma. Nu prinsipi mana bu eslatmas kerak emas ekan. Padrezda atrez yo'q deyapti mana. Chiqishi 30 mm mana. Bu nima siqilib qolibdi? Siqilib qolishlarini ham to'g'rilasa bo'ladi. Uning uchun bu yerdan mana Mahmudda shirina degan joyi bor. Shu shirina degan joyini to'g'rilab qo'yishimiz kerak bo'ladi. Agarda avto deb turadigan bo'lsa, avtomatikki o'zib katta kichik yillashiradi. Kerakli razmeri bo'lsa, kerakli razmeri shu yerdan kirgizib yuboramiz. Adres mana Mahmudga kalishkani qo'yib qo'yadigan bo'lsak, mana skrivat stolbets, если нет значения в ячейках. Ya'ni yacheykada qanaqadir informatsiyalar bo'lmasa, bu yacheykani skrit qilib qo'yadi degani. Adres buni ham bundoq qilamiz. Chiqishini ham bu prinsipi bo'ldi. Xo'sh, adres zaminit qilamiz. Okay. Mana u avtomatikki kengaydi. Mana kromka nomi, qalinligi, padrezi bor. Adres yo'q. Chiqish 30 mm'ga to'g'ri kelyapti. Adres nimagadir o'chmadi. Adresda informatsiya kelyotgan bo'lsa kerak demi. Mayli, adresni o'chirib turavera qolaylik. Padrezini freza deb yozamiz ham o'shanda freza. Frezasi bor bo'lsin deylik, chiqishi i qalinlik mana. Manimcha shu informatsiyani o'zi yetadi, bo'ldi. Выводить на чертеж порядок облицования кромки. Ya'ni kromkalanish ketma-ketligini chiqarib berish degani. Hozir buni yoqib turaylik. Okay, okay. Zamini. Ko'radigan bo'lsak, mana to'rt xil kromka yozib berdi. Nimaga? Ketma-ketligini nomerlab chiqarib beryapti mana. Birinchi taraf bu yo, ikkinchi taraf bu yo, uchinchi taraf bu yo, to'rtinchi taraf bu yo. Mana rezasi bor ikkili kromka deb yozib beryapti. Bizga ko'rsatishimiz mumkin o'zi narsami deylik. Birinchi ikkita kalta, keyin ikkita uzun qilinadi kromka chiroyli chiqish uchun. O'sha holatda qanaqa qilinadi? U holatda mana mana shu detaldan hozir kromkasini o'chirib turamiz. Mana bo'ldi. Kromkasini belgilaymiz. Mana 219. Ana endi buni belgilayotganda ikkita yon mana tepa past mana. İyi mana mana bu paradik облицование кромки yoqadigan bo'lsak mana nomerlanyapti. 1 2 3 4 mana. Ana endi buni chertyoj qiladigan bo'lsak. Hozir padrezimiz o'chib qoldi. Kelinglar, padrez o'chib turgan ekan. 1 2 3 4 mana. Zakonchit. Ana endi chertyojga chiqaramiz. Da, bu joyimiz to'g'ri. Ana endi ko'rib turgan bo'lsak mana birinchisi, ikkinchisi, uchinchisi, to'rtinchisi mana. Mana shu tartibda qilib yuborsak bo'ladi. Endi bir xil momentlar bo'lib qoladi, texnicheskiy
o'sha kromkalarni qilinish ketma-ketligi obязательно bo'lishi kerak bo'lib qoladi. O'sha manaqa momentlarda sizlar chertyoj qilib, mana mana shunaqa tartibda ko'rsatib qilib bersangiz bo'ladi. Xo'p, ana endi keyingi nastroykasini ko'rib chiqadigan bo'lsak, keyingi nastroykasi tip liniya облицовка кромки, ya'ni kromkalarni ko'rinishi qanaqa ko'rinishda bo'lishi degani. Mana menga qo'yadigan bo'lsak, hozir bilinmasligi mumkin. Mana hozir buni o'chirsak, mana endi bilinyapti mana. Mana bu liniyalarni o'chirsak seziladi mana. O'zi tagida ko'rinib turibdi o'zi kromkalari bor mana. Mana mana bu narsamiz kromkamiz bo'lyapti o'shanda. Tushunayotgan bo'lsangiz kerak, agarda ja bu narsa tushunarsiz bo'ladigan bo'lsa, u holatda sizlar mana mana bu ko'rinishda, balnistik ko'rinishda qilib kromkasini berib yuborsanglar bo'ladi. Уже bu vizualni ajralib turadi. Kromkasi borligi mana to'lqin-to'lqin bo'lib chiqib kelyapti. Va agarda mana masshtabni sal kamaytiradigan bo'lsak, mana to'lqinlari kengayadi mana. 0.25 masshtabda qilamiz mana. To'lqinlari kengayib ketyapti, lekin mantlari mana shunaqa bo'lib ketadi. 5 ga qo'yamiz, zaxlamiz mana. Vizualni уже kromkasi borligi mana uzoqdan qarasa ham bilib olsa bo'ladi. Nasam deylik, уже mana bitta ham bilinib turadi. Порядок облицования кромок mana mana shundan ko'rib olsanglar ham bo'ladi. Demak, keyingi nastroykamiz выводить таблицу облицовки пластин на чертеж. Ya'ni plastni qanaqadir plastikda shponda qoplangan bo'lsa, o'shalarni chiqarib berish degani. Ustiga shpon qoplab yuboraylik. Так, ну и шпон ясен bo'lsin deylik. Bu yoqqa i orqasiga mana yarim millimetr mana shponni haqqi bor bu yerda. I mana mana shu detalni belgilab turib chertyojga chiqaraman. Mana mana bu joyimiz yo'q-ku. Mana buni hozircha mana bunga qo'yib yuboraq olay. Порядок mana buni o'chirib qo'yibroq olaman. Kolonkalarini ham to'g'rilab yuborsak bo'ladi. Pozitsiyasini pastroqqa tushirib qo'ysak bo'ladi. Qalinligini tepaga, обозначениесi, materiali i artikul. Artikul prinsipi hozircha kerak emas, qalinlik обозначениесi. Nomi deb yozdik. Avto. Avtoda turibdi hammasi. Bo'ldi. OK'ni bosamiz. OK. Demak, mana shponimiz ham qo'shildi. Mana buni o'chirib qo'yamiz. OK'ni bosamiz. Zaminda turibdi o'zi. Boshqacha bo'lgani uchun OK. Mana endi u yerda ko'radigan bo'lsak, demak, mana bu yerda spiskamiz chiqmadi. Sababi biz belgilaganimiz edi. Mana mana bu knopka o'chirib belgiladi, adashmasam. Yo'q, to'g'ri. Hozir programma to'g'ri ishlayapti. Sababi biz shpon qo'shganimizdan hisobiga mana mana bu ruchkalar krepyojlar ichkariga kirib ketdi. Hozir mana analiz model qiladigan bo'lsak, mana уже ruchkalar noto'g'ri turibdi deb bizani rugatsiya qiladi mana. Пересечение фурнитуры, неправильная установка фурнитуры. Mana stяжка mana mana bu ko'rsatyapti. Stяжка. Hop, shkant mana ruchkalar noto'g'ri turibdi deyapti. Chunki mana mana bu fasadimiz shpon bo'ldi, o'shaning hisobiga ichkariga kirib ketdi yarim millimetr. Shunga programma noto'g'ri qilyapsan deb bizani ogohlantiryapti. Shuning uchun mana mana bu ham spiskada bu narsamiz chiqmadi. Demak, material mana ketma-ketligi chiqyapti. Mana nomi A, shpon yasin 01, qalinligi 0.5. Uni o'rtasiga LMD venga tushyapti i undan keyin shpon yasin ketyapti mana. Plastikli narsalar bo'ladigan bo'lsa, shponli narsalar bo'ladigan bo'lsa, ketma-ketligi mana mana shunaqa qilib ko'rsatib beradi har bitta detalga. Tushundinglar deb o'ylayman. Mana mana bitta ham yozib qo'ygan облицованный пласт, ya'ni plastni уже qoplanyapti material bilan deyapti. Agarda ustida kraska qilib belgilasak, kraskalarni ham mana shunga qo'shib chiqarib beradi. Net qilamiz endi. Mayli. Так, bularni yopib turaylik. I mana admin qilamiz. Xo'p, ana endi проверить qiladigan bo'lsak, mana неправильный установка фурнитуры degan spiskasi уже chiqmayapti mana. Normalni ishlayapti. Уже belgilasak ham, уже фурнитураларни уже ushlab belgilab chiqarib beryapti. Mana mana joyimiz yo'q qo'ydi mana. Keyingisi видимость облицовки, ya'ni kromkalarni ko'rinib turishi. Bu ham xuddi mana mana bu narsaga o'xshagan. Tabletdagi qatta qoldi. Tabletcha, tabletcha. Mana mana bunga o'xshagan tablet
Видимость таблицовка, цвет, размеры, даты. Мене. Машин билан бу почти бір хил функцияда ішлеп кетурады. Яни қайсы бірінадыр өчіріп қоядыган болсек, мысал мене, PH 2.19 мене. Машин өчіріп қоядыган болсам, уже кромке көрсетіп, чықазып бермейді мене. Азы машин өзін белгілейм, 2.19 кромке қылылдейк. Мұны қойып тұрып, мене мұны өчіріп қояма. Окей. Окей. Fasad yashik, mana kromkasi bor, nasamim deylik, lekin galochkani o'chirib qo'yganimiz uchun kromkalarini belgilab chiqazib bermayapti. Bizaga qanaqadir bo'tdi, texnikiy narsalar kerak bo'lib qolsa, misol uchun nima deb olsak bo'ladi? Misol uchun mana oynani yevro kromka qildik. Yevro kromka qilganimizda, nu biza boshqa joyga zakaz beryapmiz. Misol uchun uslubga qilib, chetlarini yevro kromka qilib ko'rsatamiz, lekin o'sha yevro kromkasi chertyujda ko'rinishi kerak emas bo'lsa, o'sha holatda mana mana shu joydan galochkasini olib tashlaymiz mana. Bu yerda yevro kromka deb yozilgan bo'lsa, shu yevro kromkadan galochkani olib tashlasak, chertyuj qilganimizda shu yevro kromkani belgilab bermaydi. Kerakli funksiya bu ham bir xil joylarda ishlatsanglar bo'ladi, bir xil joylarda ishlatmaganinglar ma'qul. Nu ma'nimcha buni pastyani ishlatgan ma'qul deb o'ylayman. Xo'p, vidimist baza. Mana mana shu joyga keldik. Mana как будто mana mavni ham Eurokromka deb oladigan bo'lsak, baza ani to'g'ri fasetda. Fasetni o'chirib qo'yadigan bo'lsak, uje toza razmeri chiqazib beraveradi. Chetida faset borligini uje chiqazib bermaydi. Nasam deylik, uje bu xato hisoblanadi. Texnikiy momentlar bo'lib qolishi mumkin. O'sha joylarda mana shu joyini o'chirib qo'ysanglar bo'ladi. Misol uchun kromka berdinglar, mana mana bunga detalga chetlarni ozgina avval qilib tashlash uchun 1 mm, 2 mm'lik radiuslar berayotgan bo'lsanglar, vizual chiroyli ko'rinish uchun. Lekin chertyujda o'sha narsa ko'rinmasligi kerak bo'lsa, o'sha yerda mana shu yerdan o'chirib qo'yaverasizlar, pas degan joydan avvallarini o'chirib qo'yaversanglar bo'ladi. Fasetni yoqib turib qaytadan qilamiz. Mana endi ko'rsak, mana faset 3:10 deb o'sha chiqazib beryapti. Lekin uslovniylarini chiqazib bermayapti. Pastda mana mana joyimiz o'chib qolgan ekan. Uje mana fasetimizga kesilgan holatda qanaqa ko'rinadi, o'shalarini ham chiqazib beryapti mana. Sechenie. Keyingi nastroykamiz demak, past uchunlik tablitsa operatsiya, ya'ni bitta detalda qanaqa operatsiyalar bo'ladi, o'shalarini chiqazib berish degani. Создавать таблицу операций. Мы галочки ставим. Тогда язвоте параметры текста в таблицах берутся из параметра размеров. Яни операционный шрифт. Мы размеры. Мы мамти таллегани на обкита дуат. Инде мы нашли окей крап. Чкарб курам. Мы спецификация босун дилик. Мы уже мы нема операции кетуатте. Мы ойнасы чыкты. Мы кромке кылыш. Распил, присадки вертикальные 3 мм глухой, присадки вертикальные 35 мм глухой, присадки вертикальные 5 мм сквозной ручкеге, она очень берет туда. Окей, на боссам за. Окей, на боссам за, да? Ош, ищите спецификация на чказе берет, мы хозер чекируем вас. Листки боссам за. Бринча окно чертежле, ама размер лаблан. Hop, teshigacha bo'lgan razmerlar hammasi chiqib kelyapti. Kelinglar sal chertyujimiz chiroyliroq bo'lishi uchun mana bunday ish qilaylik. Bizda tablitsa otversiyamiz bor, shuning uchun mana bu narsalarni o'chirib qo'yibroq qolaylik. Mana bularni o'chirib qo'yibroq qolaylik. I razmer mana mana otversiya degan joyini o'chirib qo'ya qolamiz. Bo'ldi, okey. Spesifikatsiyani o'chirib turaman, okey. Zaminiz qilamiz, okey. Yana bir marta okey. Bo'ldi. Ana endi chertyujimiz chiroyli bo'lib chiqyapti. Mamti hech qanaqa ortiqcha razmerlar yo'q. Mana mamti nomerlarga qarab, mana mamti nomerlarni solishtirib, necha teshilish kerak, hammasini shu yerdan olib ketaveradi. Petlaga ham mana uslovniy petla qilib qo'ysanglar bo'ladi. Hozir bizga litsevoy tarafdan qarayapti, chunki eng kam glukhoy teshilayotgan joyimizda biz yuza qismida belgilagan deb berib qo'ygan edi. Yuza qismida o'sha teshik qismi glukhoy teshiklar kam bo'lgani uchun faktichki tashqari tarafdan olib beryapti. Shuning uchun mana mana bularni liniyasini shtrix punktorni liniyada chiqazib beryapti. Demak, mana kromkalar hammasi bor.
Ana endi mana ikkinchisiga o'tamiz. Bu yerda mana svisok operatsiya delay paneli pozitsiya 026 eshik deb yozibdi mana. Kalistis delay 2 shtuka. Nima operatsiyalar bo'yapti? Hammasi mana ketyapti. 219 lik kromka, kromka primoy mana. Abiyom bitta detalda. Hop, tridiyomkis qancha vaqt ketadi? I prisatga mana 6 ta bunaqa 3 mm'likdan 6 ta petlamiz bor edi. Bitta eshikda mana 3 tadan 2 ta eshik qilish kerak 6 ta bo'ladi. To'g'ri bu bittaga ketyotdi uzr. Mana bitta detalga deb yozyapti. Bitta detalimizda 3 ta petli bo'lganda bitta petlamizda 2 ta anaqa bo'lgani, o'sha metki bo'lgani hisobiga 6 ta ketyotdi. 35 talikdan 3 ta, ruchkaga 2 ta teshik ochib beryapti. Raspil mana 0,66 kvadrat metr. Mana kak mebelni shtampa. Mana shunaqa narsalarni chiqazib beradi. Bitta detalda qanaqa operatsiyalar ketadi, shularni chiqazib beradi. Xo'p, tushunarli deb o'ylayman. Keyingisi razmetka. Xo'p, переносит на второй лист чертежи следующие элементы. Ya'ni ikkinchi listga чертежи nima narsalarini o'tkazib yuborish degani. Xo'p, таблица условных обозначений отверстий. Таблица координат отверстия, сечение пазов, таблица отверстий, таблица облицовки кромки, таблица облицовки пластины, таблица операции, вид старца для гнутой панели. О, мене мамки босса диган босек. Мы окно все очилады. Мене мамка окно очилады. Будто мене бренч варро. Условные обозначения. Мене канака турушкерелье. Birinchi listda nima narsa, ikkinchi listda nima narsa bo'ladi. Xo'p, to'g'risi men bunga podrobni to'xtalib o'tirmayman. Agarda mana ma'muni o'chirib qo'yadigan bo'lsak, hozir ko'rasizlar nima bo'ladi. Okay, okay ni bosadigan bo'lsak, mana. Birinchi listimiz как будто bu bo'yapti. Birinchi listimizda уже avtomatik mana operatsiyalarni ham qo'shib yuboryapti. Agarda mana mana shu joydan kereliklari galochka qo'yib qo'yadigan bo'lsak, ikkinchi varroqga mana Mamutdan ikkinchi programma qilib ochib beradi. Ana endi mana Mamutdan joylashuvlarini o'zingizlar ko'rib chiqasizlar, qanaqa joylashuvlar bo'ladi. Shularini o'zingizlar bitib trenirovka qilib, nastroykalarini qilib chiqasizlar. Mana Mamutda bosilsa, уже mana Mamunga bosilsa, demak, mebelning sechenie pazov mana. Mana Mamutdan privyazka mana tepaga yopishtirib qo'yish, pastga yopishtirib qo'yish, chapga, o'ngga, sentrga mana. Shularni nastroykalarini chiqazib beradi. Bularni endi o'zingizlar bir proba qilib ko'rasizlar. Men bu narsalarni pashti uncha ishlatmayman. Agarda qanaqadir сложный proyektlar bo'ladigan bo'lsa, o'shanda mana mashinalarni ishlatib yuborsangiz bo'ladi. Ularga men unaqa podrobni to'xtalib o'tirmayman. Kamdan-kam ishlatganim uchun. Ikkinchi varroqda mana qanaqa narsalar bo'ladi mana. İkinci var rolanikini ham joylashuvlarini chiqazib yuborsangiz bo'ladi. Darsimizni hozircha shu yerda to'xtatib turamiz. Keyingi darsimizda сборочный чертежlarni qilishlarni ko'rib chiqamiz. Xayr, salomat bo'ling.